ibrat maktabidir. Hurmatli yurtdoshlar, demak dasturimiz davom etadi. Yana bir bora barchaga boshlangan tong muborak bo'lsin deymiz. Bizni diqqat bilan kuzatayotgan har bir teletomoshabinimizga, muxlisimizga biz faqat va faqat yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. Albatta, demak biz yana qizg'in suhbatlar jarayoniga kirish niyatidamiz va studiyamizni ajoyib san'at asarlari bezab turibdi. Shundan ham bilishingiz mumkin, biz bugun san'at borasida so'z yuritamiz. Ya'ni tasviriy san'at va ushbu san'atga qiziquvchi yurtdoshlarimizni, teletomoshabinlarimizni bizni diqqat bilan tomosha qilishlarini so'ragan bo'lar edik. Mana studiyamizni bir-biridan go'zal, o'sha tomoshabinni o'zga bir dunyoga olib ketuvchi, ranglari bilan, o'zini jilosi bilan, mavzusi bilan hayratga soluvchi tasviriy san'at namunalari bezab turibdi va mana shu tasviriy san'at ijodkorlari, ya'ni rassomlarimiz bugungi dasturimizning aziz mehmonlari bo'lishadi. Ular bilan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, demak mehmonimiz Umrboqiy meros targ'ibot markazi Xorazm viloyat bo'limi targ'ibotchisi va a'zosi Maryamjon Aminova hamda ularning yonlarida mahoratli rassom Murodjon Qo'shayev, shu bilan birgalikda bolalar musiqa va san'at maktabining tasviriy san'at o'qituvchisi Saidaxon Jumanazarovanar dasturimizda ishtirok etmoqdalar. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Maryamjon opa, sizlarni dasturimizda ko'rganimizdan juda xursandmiz. Ishonamizki, bugungi sizlar bilan bo'ladigan suhbat jarayonlarimiz teletomoshabinlarimizni ham befarq qoldirmaydi va ularga qiziqarli bir ma'lumotlarni, faoliyat haqidagi qiziqarli bir fikrlarni, mulohazalarni aytib o'tasiz degan umiddamiz. Assalomu alaykum. Avvalambor aziz xalqim, sizlar bilan yana ayni jahonda uchrashib turganimdan juda ham g'oyatda xursandman. Mana bugun biz aytib o'tdingiz, mana shunday bir ulug' kunlarda Xivamizda, ayniqsa Xorazm viloyatida juda katta tadbirlar, xalqaro tadbirlar o'tkazilmoqda. Mana shu borasida biz ham Umrboqiy meros targ'ibot markazi o'zini ishlarini amalga oshirmoqda, hamkorlikda. Bu bilan birga mana madaniyat boshqarmasi bilan birga rejalashtirib bolalarni kanikul kunlarida ham hattoki mana shu san'at, madaniyat bilan shug'ullanish uchun rejalar tuzganmiz. Xiva shahrida Xorazm viloyati pedagogik targ'ibot mahorat maktabida 2 kunlik 16-17 may arafasida 2 kunlik xalqaro ilmiy amaliy konferensiya bo'lib o'tdi. Mana shu konferensiyaga Samarqand viloyati pedagogik mahorat maktabidan Murodjon Qo'shayev taklif qilingan Xorazmga mehmon bo'lib keldilar. Mana shundan foydalanib biz katta ishlarni amalga oshirishimiz mumkin, chunki shaffoflik bilan amalga oshirish mumkin, chunki mana bu insonni bugungi kunda Xorazmda mehmon bo'lib turganidan foydalanib biz mahorat darslarini olib borishga harakat qildik va birinchi navbatda mana Saidaxon bilan uchrashib, ularning maktablariga borib, hamma maktab ustozlarini seminar, treninglar o'tkazdik va o'quvchilarga mahorat darslarini olib bordik. Mana shu eksperimentalniy nimasida shunday bir xulosaga keldimki, haqiqatan ham bugungi kundagi yoshlarimiz o'zlarini internetdan, telefondan ajratgan holda mana bunday tasviriy san'at, ya'ni madaniyat va san'atga ularni qiziqishi juda ham katta ekan. Va oldimizga shunday maqsad qo'ydik, Saidaxon bilan maslahatlashib, ertangi kunda kanikul davrida ham insonlarni madaniy dam olish maskanlarida mana shunday san'atga qiziqishini uyg'otib, mahorat darslarini olib borishni rejalashtirdik. Demak, bu ham o'zini ijobiy samarasini beradi. Albatta. Mana kecha o'zim ko'zim bilan ko'rdim, konferensiyada bo'lganimizda Murodjon bilan birga, hattoki xalqaro konferensiyaga chet ellik mehmonlarimiz, professor, olimlar kelib, mana shunday O'zbekistonimizni yoshlarini dunyoga tanitishda o'zlarini xizmatlarini aytib o'tdilar va bundan xursand, albatta biz xursand bo'lib
yana ularga ham ko'makdosh bo'lib, ularning yonida turib, ularga qanot bo'lib, biz ham albatta yoshlarimizni dunyoga tanitishga harakat qilishimiz Juda kerak. yaxshi. Murodjon Qo'shashev, xush kelibsiz. Rahmat. Demak, bugun studiyamizga ijodiy namunalaringiz bilan, tasviriy san'at namunalari bilan birga tashrif buyurgansiz va keling dastavval mana shu rasmlar borasida suhbat olib borsak va mana shu ijod namunasi meni e'tiborimni tortdi. Nomi nima buni? Buni farishta deb qo'ydim. Ya'ni farishtaning pokligi, insonlarning baxt kamolini tilash uchun mana ko'z ostida oila ramzi bor. Oila ramzida ikkita juftlik tasvirlangan. O'sha chunki suv bu obu hayot, zaminimizning to'kin sochinligi, Hayot davomiyligi. davomliligini ko'rsatilgan. Farishtaning o'sha chiroyli ko'zani ushlab turishida oilaning o'sha muqaddasligini ko'rsatib bergan. Aynan ranglar ham buni bizga musaffolikni, farishtani ramziy ekanligini ko'rsatib turibdi va juda ham Anor nafis tasvirlari ishlangan. Anor ishlangan. tasviri aynan qizil rangda emas, ko'k rangda. Ko'k ranglarda. Bu Ushbu suvni suratni ham ham suvni ham ko'rsatasiz. tasvirlashda ishlatilgan menimcha, adashmasam. Shunday. Bu suratning nomi? Bu Sarbon. Sarbon. Sarbon sahroda o'tirganda tasavvurida o'zining farishta malagini ko'rib, unda anor tuhfa qilyapti. Shu jarayonda tasvirlangan. Falsafiy ma'noga ega suratlar, Shunday. to'g'rimi? O'sha Rahmat. tomoshabinni o'sha suratlarni tomosha qilayotgan insonni hayratini oshiradigan Albatta. va har bir inson o'zicha bu suratlarni kashf etishi mumkin, o'zicha bir yangi mavzularda bu suratlarni tomosha qilishi mumkin. Endi rassomni ham baxti shunda, faqatgina bir yo'nalish emas, o'sha tomoshabinga o'zini dunyosidan kelib chiqqan holda mavzu tanlay olish imkonini berish ham rassomning eng katta baxti desak adashmagan bo'lamiz. Bugungi kunda demak O'zbekiston, Tojikiston, Qozog'iston badiiy akademiyasi a'zosisiz va sizni ko'rgazmalaringiz nafaqat yurtimizda, balki qo'shni davlatlarda ham o'sha tasviriy san'at ixlosmandlariga namoyon etilmoqda, taqdim etilmoqda, to'g'rimi? Shular haqida ham bir suhbatlashsak. Mana hozir siz aytib o'tgandek, O'zbekiston, Tojikiston, Qozog'iston rassomlar uyushmasi a'zosi bo'lishim bu ustozlar sababchi. Ya'ni tasviriy san'at ustozlari bilan hamkorlikda bizlar ko'rgazmalar, ko'rik tanlovlar, seminarlar o'tkazish jarayonida o'sha chet tillik mehmonlarimizning o'sha biz san'atimiz, miniatyura san'atiga qiziqishini oshishi va bizani san'atimizni ularga targ'ib qilishga qo'limizdan kelgancha harakat qildik. Tojikistonda kichik bir konferensiyaga, uchrashuvga borganimizda ularda miniatyura san'atining eng so'nggi bir ijodkori qolgan ekan. Keyin konferensiyada ruxsat so'radim, agar ijozat bersalar, shu konferensiya nihoyasidan keyin maktab, kollejlarda, oliy ta'limlarda shu O'zbekistonning miniatyura san'ati bo'yicha bir targ'ibot ishlari olib boray, ko'rgazma olib kelganman, ko'rgazmani bir namoyish qilay deganimda ular yaxshi qabul qilishib, agar iloji bo'lsa shu mahorat darsini o'zingiz chizib ko'rsatsangiz ham yana nur ustiga alo nur deb 4 kunlik sayohat uyushtirib, Dushanbe shahrida ichki mahorat darsi, televideniya gazetalarga, ommaviy axborotlarda to'liq ma'lumotlar berilganda ularni Nargiza Hamidova degan rassomlar raisi, menga Tojikiston rassomlar a'zosi va haqiqiy rassom sifatida ularning znachoki berildi. Ko'krak nishon. Yo'q, Belgiya. bayroq. Keyingi navbatda o'sha Eraj Ayni bor, Sadriddin Ayni nevaralari. Bilsangiz agar u kishining Sadriddin Ayni asarlariga kichik bir epizodli miniatyuralar yaratib berdim. Ular Sadriddin Ayni ko'krak nishonini taqdim qilishdi. Va Qozog'iston tarazda taklif qilishdi. Tojikistondan so'ng bu yerda ham bir tashrif buyurishib, ularda ham mahorat darslari va ekologiya bo'yicha bir dolzarb hozir mavzuyim bor, tiklangan orol. Ya'ni bu orol mintaqasi miniatyuraga taalluqli bo'lmasa ham, lekin o'quvchi yoshlarni orol mintaqasi bo'yicha hozirgi kunda 4 ta davlat bilan birgalikda bizlar ko'rgazma va faoliyat olib boryapmiz. Ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlaridan Robert va Tojikiston, Qozog'iston va O'zbekiston jarayonida olib boryapman. Bu bolalarning suvini asrash, tabiatni asrash va ularni maket yasab, suvni qanday kelajakda saqlab, o'sha orol mintaqasida namlikni saqlash bo'yicha eko loyihalar tashkillashtirdim.
Bu 2018-yildan beri davom etib, Qozog'iston bunga menga berilgan e'tirofi xalqaro xizmatlaring uchun deb ko'krak nishon bilan taqdirlashdi. Va hozirgi kunda bu tadqiqotlarim jarayonida o'quvchi yoshlarni kasbga o'rgatish, ya'ni prezidentimiz islohiyatlarida o'quvchi yoshlarni kasb hunarli bo'lishi, ertangi kunida madaniyat va san'atga targ'ibot qilib, ularni kelajakda bir kasbli bo'lishi uchun 41 nafar shogird chiqardim. Juda yaxshi. Ular oliy ta'limlarga kirishib, o'zlarining qo'shimcha daromadlari bilan kontrakt to'lovlarini to'lashadi. Ya'ni Samarqandda turizm shahri rivojlangan va ularni hozirgi kungacha harakat qilaman, o'quvchi yoshlarimiz ertangi kuni uchun bu sohani mukammal o'rganib va shu soha vakillarining yetuk professor o'qituvchilar bo'lishini. Albatta, biz ham umid qilamiz va kuni kecha bo'lib o'tgan tadbir ham aynan mana shu mavzuda, mana shu borada bo'lib o'tdi desak adashmagan bo'lamiz va aynan tasviriy san'at yo'nalishining qaysi turlari, qaysi yo'nalishlari haqida seminarlar, treninglar bo'lib o'tdi kuni kecha. Seminar treningimiz musiqa va san'at maktabi o'quvchilariga miniatyura bo'yicha tushunchalar berib va hozirgi bu yo'nalishning yo'qolib borishini oldini olish. Ya'ni o'quvchi yoshlarimiz hozir zamonaviy san'atga kirishib keldi. 3D deysizmi yo ijtimoiy tarmoqlarda hozir Pinterest chiqqan. Pinterestlardan rasmlarni olib nusxa ko'chirishadi. Ya'ni bizning milliy miniatyuramiz qolib boshqa oqimlarga kirgan. Shu oqimlardan sal ajralib turayotgan bizning uslublar, yo'nalishlar desak, bizning nafis yo'nalishimiz, masalan, miniatyura bu Kamoliddin Begzod asarlari bor. Albatta. Chetda mana Mona Lisani hamma hayratlanib qarab o'tirishadi. Bizdagi miniatyura san'atiga shunday qarab, ertakka ishlanganmi, illyustratsiya qilinganmi, bironta hikoyaga chizilganmi. U yerda bizning madaniyatimiz, san'atimiz, arxitektura, bizning kundalik turmushimiz aks etgan. U yerda masalan o'sha davrda fotoapparat bo'lmagan, yo telefonlar bo'lmagan. Ularni faqat shohlar saroylarining ichida rassomlar ijod qilgan. Ijod jarayonida ular muhrlangan. Mening san'at asarlarim ko'pincha Samarqand qog'ozida, bilsalaringiz, mana tutpo'stlog'idan tayyorlanadi. Albatta. Bu yerga ham kichik bir namunalar olib kelgan edim. Ko'rsangiz bo'ladi. Qani? Bular juda ham kichkina, mana ko'rishingiz mumkin. Nozik bo'ladi-da ular. Buni ham qo'lda chizgansiz-a? Qo'lda chizilgan. Chizilgan, albatta. Hatto ko'z emg'ash qiyinroq, lekin keling kattarog'ini ko'rsatamiz. Tasvirchilarimiz iltimos qilamiz. Mana bu yerda mana ipakka nima qilingan. Mana. Ipakka. Qoyil. Buning uchun katta sabr kerak, Rahmat. katta kuch kerak. Haqiqatda iste'dod kerak. Albatta, mana ipakka ipak matosi. Ipak matoga. Iplardan ranglar ham chizilmagan bu. Yo'q, bu chizilgan. Chizilgan. Ipak matoga chizilgan. Ipak matoga chizsam o'zi alohida san'at kashf qiladi, chunki u juda ham nima bo'ladi-da, nozik. Nozik bo'ladi Nozik bo'ladi. Nafis. Nafis, nozik. Qoyil Murodjon. Jodizga ko'z tegmasin. Haqiqatdan ham. Xitoy qog'ozi. Buni qarang, bu boshqacha qog'oz. Yupqa. Samarqand qog'ozi ikkita yuziga chizsangiz bo'ladi. Xitoy qog'ozining faqat bir yuzida. Nozik bo'ladi bu. Nafis nozikligi bilan Shuning uchun ajralib turadi. shu alohida bir Xitoy qog'ozi 1000 yil umri, Samarqand qog'ozi 2000 yil umri. Mana hozirgi kundagacha allomalar kitobi shu Samarqand qog'ozida tayyorlangan. Va hozirgi kungacha u qog'oz tiklanib, rivojlanib kelyapti. Juda yaxshi. Navbatdagi mehmonimiz Saidaxon Jumanazarova bilan suhbatimizni davom ettirsak, xush kelibsiz. Demak, bugungi kunda tasviriy san'at bo'yicha dars berib kelyapsiz. Adashmasak, mana shu yoshlarimiz sizning o'quvchingiz Shohruxbek, Sevaraxonlar. Demak, bular tasviriy san'at yo'nalishida tahsil olib kelyaptilar. Keling endi o'sha faoliyatingiz bilan yaqindan tanishsak, yoshlarni tasviriy san'atga bo'lgan qiziqishlari, ularning uslublariga, yo'nalishlariga bo'lgan qiziqishlari qanday? Mana Murodjon akamiz aytayaptilarki, miniatyura yo'nalishi deyarli urfdan qolyapti, yoshlarimiz qiziqmayapti degan fikrlarni aytdi-da. Aksincha ishonamiz, bugungi kunda yoshlarimiz, ayniqsa vohamiz yoshlari bu san'at yo'nalishiga ham qiziqishlari yuqori, to'g'rimi? Juda katta. Avvalambor assalomu alaykum. Tashrif uchun tashakkur. Salomat. 3-son bolalar musiqa va san'at maktabida tasviriy san'at ustozi faoliyatimni olib boryapman.
bu yerda o'quvchilarim o'zlarining ishlarini davom qildirishyapti. Haqiqatdan miniatyura san'ati asta-asta ko'zga tashlanishda qiyinroq va murakkabligi uchun o'quvchilarimiz tomonidan chizish kamroq bo'lyapti. Uni yanada rivojlantirishimiz uchun mana ustozimiz Murodjon bizga seminarlar, plener amaliyotlar o'tkazib kelmoqdalar. Ularni plener amaliyotlarida o'quvchilarimiz faol ishtirok qilishdi va o'zlarini yanada miniatyura san'atda sinab ko'rishga va yanada ko'p ishlarni ishlashga nima qilishyapti-da, yana chizishga harakat qilishyapti. Ular uchun ham ajoyib manfaatli ma'lumotlar va yangi nima deydi, ilhom bag'ishlaydigan trening seminar sifatida ayta olamiz bemalol, to'g'rimi? Endi bular nima bilan shug'ullanishyapti o'quvchilar? Aynan qanday tasviriy san'at turini qanday yo'nalishlarida ijod olib borishyapti, o'rganishyapti? O'quvchilarimiz dars davomida natyurmort, manzara va naqqoshlik, amaliy san'atdan bilim olishadi va zamonaviy miniatyura san'atiga ham qiziqish olib boryaptilar. Naqshlar ishlashadi. Zamonaviy miniatyurada har xil voqea hodisalarni yoki bo'lmasam biror bir kitobdan yoki nimadan qaragan holatda o'zlarini miniatyurada ham sinab ko'rishyapti. Demak, yoshlarimizni qiziqishi yuqori tasviriy san'at yo'nalishlariga xursand bo'ldik. Albatta, Shohruxbek, Sevarxonni ham ijodlariga omad tilab qolamiz. Ular ham kelgusida sizlar kabi pedagog bo'lsin, rassom bo'lsin, o'zini o'sha uslubiga ega bo'lib, o'sha o'zbek tasviriy san'atini dunyoga tanitsin degan niyat bildiramiz. Maryamjon opa, yana bir bor xush kelibsiz. Katta rahmat, sog' bo'ling. Mana so'zimni oxirida shu muhtaram yurtboshimizning so'zlari bilan yakunlamoqchiman, chunki albatta bizni allomalar yurtida yoshlarimiz juda ham aktiv, juda ham bir ilmli, bilimli, faol bo'lishlari kerak. Bir haqiqatni hech qachon esimizdan chiqarmasligimiz kerak. Mamlakatimizda madaniyat va san'at taraqqiy etmas ekan, jamiyat rivojlanmaydi. Bu so'zlardan biz ilhomlanib har kun, bugungi kunimizda, ayniqsa ertani kutmasdan yoshlarimiz bugungi kunda qanday yutuqlarga erishsa, mana shu imkoniyatimiz juda ham katta. Mana chet eldan kelgan, kecha o'zingiz guvohi bo'ldingiz Murodjon, konferensiyada Afrikadan kelgan professor olim aytayapti. Shu O'zbekistonga 6 oyga ishga kelgan bo'lsam, kelganimga 6 yil bo'ldi. Chunki meni nima ushlab turibdi? Meni mana shu ilmga, bilimga nima chanqoq bo'lgan yoshlar. Hamda mana shu O'zbekistonimizni xalqini mehnatsevarligi, O'zbekistonimizning xalqini mehmondo'stligi va ilmli, bilimli insonlarni mana shu yerda yetishtirishga, ular ham o'zlarining hissasini ko'rishga kecha gapirib berdilar. Mana shu chet ellik mehmonlarimiz mana shunday bizga yordam nima qilib turgan paytda biz kecha-yu kunduz mana shunday yoshlarimizni mahorat darslarini o'tkazib, iqtidorli yoshlarni izlab topishimiz kerak. Salomat bo'ling, Murodjon. Yana bir bora vohamizga xush kelibsiz. Yana kutib qolamiz. Ishonamiz, ijodiy parvozlar bardavom bo'ladi. Saidaxon, sizga ham omad tilab qolamiz pedagoglik faoliyatingizga. Aziz yurtdoshlar, qadrli teletomoshabinlar, mehmonlar bilan suhbat jarayonimiz juda ham bir maroqli tarzda o'tdi. Haqiqatda ular bilan ham suhbatlashishimiz kelyapti, lekin yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, vaqt baribir oliy hakam. Har bir mehmonlar uchun belgilangan vaqtda suhbatlashmasak, dasturimizning gallagi lavhalari efirga uzatilmay qolishi mumkin, to'g'rimi? Albatta, shuning uchun demak biz san'at sohasini endi Texnozamon sahifasi bilan davom ettiramiz. Texnika asridamiz, baribir zamon rivojlanmoqda. Keling, baribir barchamizga manfaatli bo'ladigan ajoyib sahifalardan biri Texnozamon. Birgalikda tomosha qilamiz. Siz bilan yana biz. Bugun sizni butun insoniyat taraqqiyotida burilish yasagan buyuk kashfiyot, poyezdlar olamiga sayohatga chorlaymiz. Temir izlar ustida harakat bu ulkan mashinalar tarixida qanday o'zgarishlar bo'lgani, bugungi kunga qanday yetib kelgani va ertangi kunga qanday yo'l